Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugungi manzil Uch qahramon post gayidan 2,5 km kirganda mana shu parvoz mahallada bo'ldi. 145 ming dollarga yangi 3 sotuvli 5 ta xonasi bor. Uchastkamizni hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. O'rtada makler, realtorlar yo'q, mana shu uyni qurgan akalarimizning o'zidan bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Kelib, tepasida ko'rib, baraka qilsangiz, kelishtirib beriladigan joylari bor. Mana mana shu uyimizni tashqari tarafdan ko'rib turganingizdek, uyimizni interyeri 100% bitkazilgan, faqatgina fasadda ishlar qolgan. Agar xohlasangiz, fasaddagi o'sha travertinlar bo'ladimi, boshqa ishlar bo'ladimi, sizlarga patkuluvchi holatda ham fasad ishlarini tugatib berishadi. Hozir sizlar bilan birgalikda uyi ichini ko'rib chiqamiz. Qani ketsak. Yo'q ki yo'q netne.